Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, aziz hamyurtlarim, hamshaharlarim, aziz o'zbek xalqi. Bugun sizlar bilan ushbu videom orqali Sarvari koinot Rasul akram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz to'g'risidagi Muhammad payg'ambar qissalari va hadislar to'plami kitobidan Kabatullohning qayta qurilishi degan mavzuga to'xtalamiz inshaalloh. Azizlar, hech kimga sir emas, bilasizlar, ya'ni Kabatulloh Makka shahrida Beka vodiysida joylashgan Makka shahrini qad ko'targan Kabatulloh imorati hisoblanadi. Qadimiy bu Kabatulloh ya'ni Kabani odam ato otamiz Mama Hava onamiz bilan birgalikda yashagan uy, ya'ni odam ato tiklagan, qurgan imorat. Alloh ta'mir bilan va o'sha odam ato Mama Hava onamiz bilan birga yashab o'tganlaridan so'ng o'sha imorat Nuh alayhissalom payg'ambar toshqinidan so'ng bu o'sha Kabatulloh ya'ni vayron bo'ladi. Vayron bu buzilib ketgandan keyin bir necha asrlar o'tgandan keyin o'sha bu Beka vodiysiga, ya'ni Makka shahri joylashgan o'sha Beka vodiysiga Ibrohim alayhissalom qadam qo'yadi. O'sha Ibrohim alayhissalom qadam qo'yadi. Uni xristianlar Abrahim deb atashgan. Ibrohim alayhissalom shu Beka vodiysiga, Makka shahriga kelgandan keyin o'sha Alloh taoloning amri bilan Kabatullohni o'sha Alloh ko'rsatgan o'sha Makka shahrida o'sha ko'rsatilgan joyda Kabani qaytadan ko'taradi, Kabatullohni qaytadan quradi. O'g'li Ismoil bilan o'sha Tevarak atrofidagi tog'lardan toshlar kesib kelib, yelkalarda tosh keltirib, o'sha Kabatullohni qaytadan ko'taradi va uni to'r burchak holatida, ya'ni kvadrat holatda, to'r burchak holatda o'sha imoratni ko'taradi. Qurib bitiradi. O'sha uni bir burchagiga o'sha ya'ni osmondan tushgan jism, ya'ni meteorit, ya'ni qora tosh, uni arab tilida adashmasam Hajar al-Asfad deb atashadi, ya'ni qora tosh, kumush rang tosh, ya'ni o'sha atrofni yoritib turar ekan, o'sha Kabatullohni bir chekasida, o'sha burchagida joylashtirilgan Hajar al-Asfad degan tosh, meteorit tosh, o'sha toshni o'sha Ibrohim alayhissalom Kabatullohni odam alayhissalomdan so'ng, o'sha Nuh alayhissalom toshqinidan so'ng o'sha qayta tiklagandan keyin o'sha Ibrohim alayhissalom, ya'ni qavmidan o'sha Qurayshlar qabilasi, ya'ni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz, ya'ni eng katta bobolari shu Ibrohim alayhissalom hisoblanadi endi. Mavzuga qaytadigan bo'lsa, qisqacha endi bu men nimam edi. Bu oldingi mavzularda ham keltirib o'tilgan edi. Bu manba, bu ma'lumotlar Muhammad payg'ambarimiz davriga kelib, o'sha Kabatulloh anchayin o'sha ta'mir talab bo'lib qoladi. Bo'lmasa, mavzuni boshladik. Bismillahir rohmanir rohim. Kabaning qayta qurilishi. O'shanda Kaba to'zib, to'kilib, ta'mirga juda ham muhtoj bo'lib yotar. Bag'oyat eski imorat edi. Tepadan muttasil urib turuvchi jazirama oftob o'z ishini qilgan. Suv toshqinlari tufayli devorlari yemirilib tushgan edi. Devorlar buzuqligi ustiga tom ham ilma teshik edi. O'g'rilar bemalol devor oshib, ichkaridagi qimmatbaho ashyolarni talab tashib ketishlari hech gap emasdi. Bu ham yetmagandek muqaddas maskanda zaharli ilon in qurgan edi. Qabilalarning oqsoqollari yig'ilishib, ya'ni har xil qabilalar, o'sha Quraysh qabilalari, yana boshqa-boshqa qabilalar, qabilalarning oqsoqollari yig'ilishib maslahat qilishadi. Ular devorlarni baland ko'tarib, tomni mustahkamlamoqchi, xullas Kabani qayta qurmoqchi bo'lishadi. Lekin ilondan qo'rqib ishni paysalga, ya'ni orqaga tortishaveradi. Shunda qayoqdandir katta bir qush uchib kelib, pastga sho'ng'iydi. Ya'ni Makka shahriga, Beka vodiysiga, Makka shahriga o'sha katta qush Kabatulloh tomon qarab sho'ng'iydi va
O'sha Ka'batullohni ustida in qurgan ilonni ko'tarib ko'kka parvoz qiladi va tezda ko'zdan g'oyib bo'ladi. Shunda o'sha xaloyiq odamlar Parvardigor ishimizga yo'l ochdi. Endi Ka'bani qayta quramiz deyishadi. Qurayshlar. Qurayshliklar. O'shanda bir Yunon kemasi qirg'oqqa urilib Makka yaqinida halokatga uchragan edi. Bir kishini o'sha yoqqa yog'och xarid qilishga yuborishadi. Boshqalar tosh yungani toqqa jo'naydilar, ya'ni Tevarak atrofidagi Bekaa vodiysidagi jo'naydilar. Qurayshlar 4 guruhga bo'linib, ya'ni Ka'bani tiklamoqchi bo'lgan Quraysh qabilasi 4 guruhga bo'linib ishga kirishadilar. Har bir guruh imoratning bir devoriga mas'ul bo'lishadi. Ya'ni har bitta guruh 4 guruhga bo'lingan, har bitta guruh o'sha imoratni 4 devorning har bir devoriga mas'ul bo'ladi. Eski devorlarni qulatib, ya'ni Ibrohim alayhissalom qo'ygan devorlarni ochishadi. Ibrohim alayhissalom o'sha qurgan devorni, ya'ni poy devorigacha borishadi, eski devorlarni qulatishib. Ul lojuvard toshlardan yasalgan bo'lib, ya'ni Ibrohim alayhissalom qo'ygan poydevorlarni otishadi. Oski poydevorlar, ya'ni bizar zamonaviy tilda fundament deyishadi-ku. U lojuvard toshlardan yasalgan bo'lib, Ibrohim poydevori deb atalardi. Unga bolta urishganda dahshatli zilzila qo'zg'alganday butun Makka silkinadi. Katta tosh ostida Asuriy xati bilan bitilgan yozuvga duch kelishadi. Uni hech kimsa o'qib tushuntirib bera olmaydi. Shunda bir yahudiy o'qib yozuvning ma'nosini anglatadi. Men Tangri Bekaning egasiman. Men buni samovat va yer, quyosh va oyni yaratgan kunda bunyod etdim. Atrofni sharofatli 7 farishta bilan o'radim. Toki mana shu 2 tog' ustuvor ekan, bu imorat ham ustuvor turgay. Bu yerning fuqarosiga suv va sut hamisha xayrli bo'lsin degan yozuv ekan. Kulrang marmar toshlar yotqizib 4 devorni ko'tarishadi, ya'ni Quraysh qabilasi, o'sha 4 guruh. So'ng Qurayshlar o'rtasida o'sha imorat tiklangandan keyin janjal chiqadi. Ular shu paytgacha birga ishlashgan, ahil bo'lib, birgalashib yelkalarda tosh tashishgan. Shu qatorda Muhammad payg'ambarimiz ham ularning safida edi. Endi bo'lsa muqaddas tosh, ya'ni Hajar al-Asfad toshini devorni bir burchagiga qo'yish vaqtiga kelganda, yotqizish vaqtiga kelganda o'sha toshni o'sha omadli kishi kim bo'ladi degan masalada hammasi bahs munozaraga kirishib ketishadi. Munozara qizigandan qizib, unga katta kichik barcha aralashadi va ish 4-5 kun, 4-5 kunlab 4-5 kunlab kun o'rnidan siljimaydi. O'sha, ya'ni masala hal bo'lmar ekan. 4-5 kunda ham masala hal bo'lmay ekan. O'zaro qurayshlar, Quraysh qabilasi o'rtasidagi shu guruhlar o'rtasida tortishuv yuzaga kelib, 4-5 kunlab o'sha tosh tiklangan imorat burchagiga qo'yilmay turlar ekan. Nihoyat Makkaning eng mo'tabar qariyasi shundoq dedi, ya'ni oqsoqollardan biri shundoq dedi: "Hoy xaloyiq, gapimga quloq solinglar. Ana shu darvozadan birinchi bo'lib kim kirsa, muqaddas toshni devorga o'sha qo'yadi", dedi oqsoqol. Hamma o'tirib kuta boshlaydi. Darvozadan birinchi bo'lib kim kirar ekan deb. O'sha vaqtda esa Muhammad alayhissalom payg'ambarimiz o'sha darvozadan birinchi bo'lib kirib keladilar. Muhammad payg'ambarimiz o'sha Quraysh qabilasidagi o'sha 4 ta guruh qatori, o'sha hamma qatori tengma-teng ishlab Ka'bani qurilishida xizmat qiladilar. Lekin o'sha Ka'batulloh qad ko'targandan keyin Hajarul Asfal qora toshni o'sha joylashtirish
masalasiga kelganda o'sha Quraysh qabilasidagilar o'sha guruhlar o'zaro bir-biri bilan tortishib ketgandan keyin payg'ambarimiz o'sha janjal bo'layotgan, tortishuv bo'layotgan joydan asta narroq chiqib ketadi. Keyin esa o'sha bu boyagi masalani hal qilish bo'yicha o'sha Quraysh qabilasidagi oqsoqol yoshi katta hurmatli o'sha oqsoqol o'sha shu bir qarorga kelib mana shunday hal qilamiz masalani deb aytgan gapidan payg'ambarimizda hech ham xabar bo'lmaydi. O'sha gap aytilgandan keyin hamma o'tirib kuta boshlaydi. Darvozadan birinchi bo'lib Muhammad alayhissalom payg'ambarimiz kirib keladi. U ham boshqalarga qo'shilib ishlagan, ammo janjal boshlangach bu yerdan ketib qolgan. Oqsoqollarning so'nggi qaroridan bexabar edi. Al Amin kelyapti deb odamlar xaloyiq baland ovozda baqirishadi. Al Amin kelishibdi deb, ya'ni payg'ambarimizni. Al Amin kelyapti deb qichqirib yuboradi hamma. Muqaddas vazifani Al Amin ado etgani yaxshi deb turib hamma mamnun bo'lib, o'zaro rozi bo'lib o'sha Muhammad payg'ambarimizni Hajar Al Asfal toshini qo'yishiga rozi bo'ladi hamma. Shunda Muhammad payg'ambarimiz bu gapdan xabar bo'lmaydi. Kirib kelgandan keyin o'sha sharafli o'sha ishga o'zi munosib bo'lganini bilgandan keyin Muhammad payg'ambarimiz muborak yelkalaridan yaktagini yechib yerga yoyadida, so'ng muqaddas toshni Hajar al Asvatni Hajar al Asvatni toshni ko'tarib uning ustiga qo'yadi. Ya'ni payg'ambarimizni o'zi toshni o'sha yerga yozgan yaktaklarni ustiga qo'yadi va aziz birodarlarim deydi payg'ambarimiz, kelinglar deydi. U to'rt guruhdan, ya'ni Quraysh qabilasidan o'sha Ka'batullohni tiklagan 4 ta ishchi guruhdan 4 ta qabiladan 4 kishini chaqirishadi. Aziz birodarlarim, kelinglar, 4 guruhdan 4 kishini chaqirishib, yaktakni 4 uchidan ko'tarishga buyurishadi payg'ambarimiz. Keyin o'sha 4 guruhdan 4 kishi kelib, yaktakni 4 tomondan ko'tarishadi. Ular yaktakni baland ko'taradilar. Muhammad alayhissalom payg'ambarimiz esa muqaddas qora toshni, ya'ni Hajar al-Asvatni, Ka'batullohni, yangi tiklangan Ka'batullohni devoriga qora toshni, Hajar al-Asvatni joylashtiradi. Shu Ka'batullohni qayta qurilish mavzusi shu joyda yakuniga yetadi. Bunda ham qisqacha keltirilgan ekan ushbu mavzu. Aziz obunachilarim, kanalimda muntazam kuzatib borayotganlaringiz uchun hammangizga o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Videolarni qoldirmay ko'rib, qimmatli vaqtingiz va e'tiboringizni ajratib, kanalni qo'llab-quvvatlab, o'zlaringizni himmatlaringizdan kelib chiqqan holda kanalga o'sha qo'yilayotgan videolarni baholayapsizlar. Kimdir like bosayapti, kimdir dislike bosayapti. Hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. O'z fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldirishlaringiz mumkin. Bemalol inshaalloh keyingi mavzumizda vahiy mavzusiga to'xtalamiz. Nasib qilsa inshaalloh bu keyingi mavzularimizda bo'ladi. Aziz obunachilarim, azizlarim, barchangizga qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Alloh o'z panohida sizlarni asrasin. Rahmat. E'tiboringiz uchun.